Bu videoni BMWni mazasini qochiraman degan merchilarga jo'natib qo'yasizlar. Hozir 5 ta fakt aytaman, keyin BMWni ro'parasiga ham yaqinlashmaysizlar. Birinchi faktimiz bu M4 KS kuzovidagi mashinamiz dunyo bo'yicha 0 dan 100 gacha bo'lgan eng katta rekordni ushlab turibdi. Ya'ni 0 dan 100 gacha 1.25 sekund. Ikkinchi faktimiz, menga merchilar eslatib yuborsin, 2022-yildan beri qaysi marka eng ko'p premium mashinalarni sotgan? Конечно, BMW. Uchinchi faktimiz, eng chiroyli dizayn va kuchli motor mukofotini ham BMW M10 Formula 1 da g'olibi bo'lgan. Merchilar, bunga ответ ga tuzukroq model yozinglar. Nima edi, merchilar? BMW komfort bo'yicha Mercga yetolmaydi dermidinglar? Rolls-Royce Maybachdan ham qimmat, ham комфортный. A Rolls-Royce, конечно, BMW ga tegishli. Merch okalar, 5-fakt, Nürburgring shahrida bizani M3 G6 kuzovidagi GTR mashinamiz naqd 20 martalab g'alaba qozongan va Porsche bilan Mercedes bunga chidolmasdan shahardagi qoidalarni o'zgartirishni so'rashgan. Tasavvur qilyapsizlarmi? Merchilar, tayinliroq faktlar bilan kommentariyani o'zinglar toplanglar. BMWchilar, bu videoni hamma BMWchi, Merch tanishlarga.